Xabar berganimizdek, 2-iyun kuni O'zbek konsert majlislar zalida tanqidiy ruhda majlis o'tkazildi. Ushbu majlis davomida ko'zga ko'ringan san'atkorlar ham sohaga oid fikrlarini bildirib o'tdilar. Jumladan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov suniy xonandalarni san'atkorlarga o'xshatdi. Bunga globallashuv jarayonini texnika asrida san'atkorlarimiz studiyalarga borib, ovozini maxsus texnikalar orqali o'zgartirib kelishayotgani hech kimga sir emas. San'atkorlarning san'atkorlardan farqi qolmadi. Ehtimol bu haqda erkak kishi gapirishi kerak emasdir, lekin oramizdagi ijodkor ayollar lablarini peshonasigacha shirib televideniyaga chiqayotganlari xalqni nimaga boshlamoqchi? Qaysi tomonlama o'rnak bo'lishmoqchi? Tushunmadim. Shaxsan mening qizim, ayolim bunday bo'lishini xohlamayman. El orasida hurmatimiz tushib borayotganiga ham mana shunday holatlar sabab bo'lmoqda. Hammasiga o'zimiz aybdormiz, dedi Shuhrat Qayumov. Shuningdek, xonanda va boshlovchi Shuhrat Qayumov Mustaqillik bayramidagi chiqishlar paytida ayrim hollarda o'zbek milliy kuyi emas, balki xorijiy taronalar, xususan eroncha musiqalar yangrayotganini kuyinib ta'kidladi. Vatan sha'ni tantana qilinadigan bayramda o'z milliy taronasi bo'lmagan xonandalardan nolidi.